Sal tomi ketib qolgan bitta bola chiqibdi, man bugun eshitdim buni. Ibrohim ismi ekan, keyin o'ziga bir ahmoq chiroyli nomni qo'yib olibdi, muvahid deb nom qo'yib olibdi. U mukaffir ekan bu ahmoq. O'zi iymonida ham gumon bor bola ekan. Agar hukmga oladigan bo'lsa, o'zi iymonsiz bola ekan bu. Nimaga desiz, mo'minni kofir degan odam o'zi kofir bo'ladi. Abror akam bilan Hazrat yangi saylangan muftiy hazratlarini sayloviga qatnashganlarini rasmini qo'yib turib, kofir deb yozib qo'yibdi. Bu degani kim O'zbekistonda sayloviga chiqqan bo'lsa, bular shunaqa debdi-da bu degani. Bu degani O'zbekistonda musulmon qolmabdi deganida. U ahmoq bunaqalarni bizni yoshligimizda tovuq miya deylardi. Tovuqni miyasi ishlamaydi-yu. Bunga alohida tema qilamiz, xudo xolasi. Men buni bilmagan ekanman, bu ahmoqdi. Bu ko'proq Facebookda yurar ekan. Muvahhid degani Allohning birligi haqida qayg'uradigan odam deganida bu. Ya'ni yurtimizning eng zo'r xizmatini qilayotgan, o'shanaqangi bid'atchilar bilan jon kuydirib, kerak bo'lsa vaqtini, jonini, dunyosini tikib qo'yib qarshi kurashayotgan shu yurtimizni eng bir olimlaridan bittasi hisoblangan Muxtor Ali akamizni tagiga kofir deb yozib qo'yibdi. Musulmonni kofir degan odam o'zi kofir bo'ladi.